Pastdarg'omda eng katta asr mebellari asoschisi Muhammad akani bizneslari bilan bugun tanishib chiqamiz. Biz hozirgi kunda 10 dan ortiq mebellarni ishlab chiqarishni yo'lga qo'yganmiz. Bulardan Diko, Isabella, Comfort Diko, 2 kishilik to'qima качели hamda 1 kishilik to'qima качели larni ishlab chiqarishni yo'lga qo'yganmiz. Muhammad aka, o'rtacha mana shu stol stulning narxi qancha? Bu Isabella stullarimizni 4 kishiligi 4 million 400 ming so'm, 6 kishiligi 6 million 600 ming so'm, 8 kishiligi 8 million 800 ming so'm bo'lyapti. Oynalari har doimgidek йодовый, каленый oynalar, sinmaydigan. Ratan stol stullarimizni xohlasa yumaloq, xohlasa to'rtburchak, xohlasa to'rtburchak 4 kishilik, xohlasa 6 kishilik, xohlasa 8 kishilik, xohlasa 10 kishilikkacha qilib beraveramiz. Xuddi shunaqa 8 kishilik yumaloq stolimizni necha pulgacha chiqarib bera olamiz? Hozirgi kunda доставка xizmati bilan birga 4 million 500 ming so'mga yumalog'ini chiqarib beryapmiz. Agar shu yumaloq emas, to'rtburchak bo'ladigan bo'lsa, stolimiz 3 million 800 ming so'mga доставка si bilan birga qilib beryapmiz Samarqand bo'ylab. Biz o'zimiz ishlab chiqaramiz, noldan boshlab oxirgi hozirgi shu holatga kelguncha bu o'zimizni ustalarimizni qilgan mehnatlari. Yoz uchun mo'ljallangan bu karvatlarimiz narxi qanchadan chiqyapti? Hozirgi kunda bu karvatlarimiz 2,5 milliondan boshlab 7 milliongacha karvat xizmatlarimiz bor. Gullariga qarab, стойка lariga qarab, ustiga qo'yiladigan taxta yoki dispisiga qarab narxlari o'zgarib ketiraveradi. Bu 2 kishilik спальный bo'ladigan качели larimiz. Xohlasangiz спальный qilasiz, xohlasangiz mana bunaqa suyanadigan holatga keltirib qo'yaverasiz. Qo'yaverasiz ham bo'ladi. Ha, ko'rinishini ko'rib turibsiz, juda ham chiroyli qilingan, ustalarimiz did bilan qilingan. Ustidagi leksonlari 10 yil garantiyasi bor. Sifatli, qimmat leksonlardan foydalanilgan. Muhammad aka, shuni narxi qancha endi? Bu качели larimiz hozirgi kunda agar спальный bo'ladigan bo'lsa, yotadigan joyi 180, narxi 4 million so'm доставка si ichida Samarqand bo'ylab. Agar bu качели larimiz yotadigan emas, o'tiradigan bo'lsa, 3 million 600 ga доставка si bilan birga qilib beryapmiz.